o'rganuvchilar. Bugungi darsimizda biz siz bilan HTML'da formalar bilan ishlash mavzusini o'rganamiz. Ushbu mavzuni boshlashimizdan oldin siz bilan biz kechagi darsimizda berilgan uyga vazifa topshirig'ini tahlil qilib chiqaydik. Sizga uyga vazifa tarzida quyidagicha ko'rinishdagi web sahifa shaklini tayyorlash topshirig'i berilgan edi. Ushbu topshirig'ini bajarish uchun siz oldingi darsda tayyorlangan main HTML sahifamizning 3-chi frame setining ko'rinishini 3ta qismdan iborat bo'lishi uchun quyidagicha o'zgartirishlar kiritishingiz kerak edi. Bu yerda frame set calls 20 va yulduzcha qo'yilgan edi. Siz unga yana qo'shimcha sifatda 20% deb 3-chi qismni ham yaratishingiz kerak edi. Undan keyin 2-chi framedan keyin yana bitta frame qo'shish buyrug'ini ko'rsatib, uning nomini widget deb nomlash va widget HTML web sahifasiga o'tish buyrug'ini src atributi yordamida ko'rsatishingiz kerak edi. Bu yerda framelarga nom berish shart emas. Lekin keyingi darslarimizda bu holat biz uchun muhim hisoblanadi. Albatta, widget HTML deb nomlangan yangi web sahifani yaratib, uni ham oldingi sahifalar bilan bir papkada saqlashni unutmaslik kerak. Keling, ushbu amallarni bajarib ko'raylik. Kechagi darsimizdagi main HTML web sahifamizni открыть с помощью buyrug'idan Acrobat yoki Blacknote yordamida ochib olamiz va biz aytganimizdek o'zgarish kiritamiz. Frameset calls 20% va yulduzcha. Demak, bu yerda ikki qismdan iborat deb ko'rsatilyapti. Biz virgul qo'yamiz va yana 20% deb ko'rsatamiz. Web sahifamizni saqlaymiz va natijani ko'raylik. Bu yerda web sahifamiz biz aytganimizdek 3 qismga bo'lindi va yana bitta 20% lik yangi qism qo'shildi. Lekin bu yerda hech narsa, hech qaysi web sahifa ko'rsatilmayapti. Sababi bu yerda biz quyidagicha buyruqni yozishimiz kerak edi. Yangi frame tagini ochamiz, name unga nom beramiz va uning nomini widget deb nomlaymiz. src teng qo'shtirnoq ichida widget.html deb ko'rsatamiz. Saqlaymiz va natijani ko'ramiz. Hali ham bu yerda hech qanday o'zgarish bo'lmadi, sababi biz widget HTML web sahifasini ushbu widget deb nomlangan frameda ko'rinishini buyurdik, lekin bu widget HTML web sahifasi o'zi mavjud emas. Shuning uchun ushbu xatoni to'g'irlash maqsadida bu yerdagi yana bitta web sahifani ko'chiramiz va uning nomini widget HTML deb nomlaymiz. Endi widget HTML deb nomlangan web sahifamiz ham bor. Main'ni ishga tushiramiz. Biz chap HTMLni ko'chirib uning faqatgina nomini almashtirganligimiz sababli xuddi shu chap HTML bilan bir xil ko'rinyapti. Yanada yaxshiroq natijaga erishmoqchi bo'lsak, widget HTMLni muharrirda ochib olamiz va unga ba'zi o'zgarishlarni kiritamiz. Rang yellow emas, keling green bo'lsin. Bu yerda esa ko'k rangni beramiz. Bu saytimizning widgetlar sohasi degan yozuvni kiritamiz, saqlaymiz va web sahifamizni yangilab ko'ramiz. Bu saytimizning widgetlar sohasi degan yozuv hosil bo'ldi. Rangimizni pink berib saqlasak, mana shunday uyga vazifa berilgan topshiriqqa mos ko'rinish hosil bo'ldi. Agar hamma ishni biz aytganimizdek bajargan bo'lsangiz, sizda xuddi mana shunday natija hosil bo'lishi kerak. Endi yangi mavzumizni, ya'ni
web sahifalarda formalardan foydalanış mavzusunu boşlaymız. Bunun için biz dastlab input juftmas tegi bilan tanışamız. Input formalarning eng keng tarqalgan va serqirra elementlardan biri bo'lib, turli muloqot interfeyslarini yaratish hamda ular orqali saytimiz foydalanuvchilari bilan muloqotga kirishish imkoniyatini beradi. Input tegi yordamida turli matn maydonlari, tugmalar, bayroqchalar, belgilovchilar yaratish mumkin. Input tegi o'zini doim ham form tegining ichida joylashishini talab qilmasa-da, lekin u orqali olingan ma'lumotlarni serverlarga jo'natish va u yerda tanlovga bog'liq holda biror amallarni bajarish lozim bo'lsa, albatta form tegining ichiga olinishi kerak bo'ladi. Bugungi darsimizda biz JavaScript yoki PHP haqida gaplashish niyatimiz yo'q. Shu sababli form tegidan foydalanishga unchalik ham e'tibor qilmaymiz. Bugun biz siz bilan asosan HTML vositasida web sahifamizda turli interfeys vositalarini qo'yishligini ko'rib chiqmoqchimiz. Input tegi o'zining juda keng imkoniyatligi eganligi bilan bog'liq holda juda ko'p attributlarga ega. Va siz bu ushbu attributlarni quyidagi jadvallardan ushbu videoni pauzaga qo'yib kuzatib chiqishingiz mumkin. Bugungi darsimizda biz foydalanuvchidan uning ism sharifini yoki login parol juftligini so'rab oluvchi maydonlarni qo'yish, foydalanuvchi qaysi brauzer dasturidan foydalanishini tanlashini taklif qilish, foydalanuvchidan bir nechta qiziqadigan fanlarni tanlashni so'rash, foydalanuvchidan sayt haqidagi fikrlarini yozib jo'natishni so'rovchi maydon hosil qilishimiz hamda ularning barchasini jo'natish uchun bosish kerak bo'lgan tugma qo'yish amallarini bajarib ko'ramiz. Buning uchun Acelpad dasturimizga kiramiz va bu yerda yangi web sahifani yaratishni boshlaymiz. HTML/HTML body bg color teng green demak biz yuqorida aytganimizdek input tegi form tegining ichiga olinishi maqsadga muvofiq garchi bugungi mavzumizda ushbu holat ahamiyatsiz bo'lsa-da lekin biz ushbu amalni bajarib ketamiz dastlab foydalanuvchidan ismini so'radigan bir buyruq beraylik. H2 kattaligida assalomu alaykum. Ismingizni kiriting. Bir tegi bilan pastga tush buyrug'ini beramiz va input type. Bu yerda type eng muhim attributlardan biri hisoblanadi va input tegining qanday tipda bo'lishini belgilab beradi. Teng bu yerda matnli maydon, ya'ni text. Size attributi yordamida esa matn uchun qancha joy ajratishimizni belgilab beramiz. Ctrl S kombinatsiyasi yordamida izlab topishimiz oson bo'lishi uchun ish stolimizda input.html deb saqlaymiz. Ish stolimizni ko'ramiz. Bu yerda quyidagicha input HTML web sahifasi hosil bo'ldi. Uni ishga tushiramiz. Assalomu alaykum, ismingizni kiriting. Ushbu biz hosil qilgan matnli maydon foydalanuvchilar bu yerga sichqoncha chap tugmasini bosib kursorni hosil qilib, o'z ism familiyalarini kiritishlari uchun mo'ljallangan. Mə
Mana bu yerde demek isim şarifimizni kirittik va isim şarif kiritish uchun biz belgilab bergan 25 ta katakcha ba'zi hollarda kamlik qilishi mumkinligini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun bu yerda 30 beramiz. Ctrl S kombinatsiyasi bilan saqlaymiz va veb sahifani yangilab bu yerda yana kiritishimiz mumkin. Ushbu imkoniyatdan biz veb sahifamizda foydalanuvchining login va parolini kiritishini so'rash uchun ham foydalanishimiz mumkin. Bu yerda P tagi bilan pastga tushamiz, ya'ni ko'proq joyni tashlash maqsadida va login parolni kiritishini so'raymiz. Login. Undan keyin input tagi. Input type teng text size teng 10 ta bersak menimcha yetar. Ushbu matnni belgilab qo'yamiz. Bu yerda faqat login o'rniga parol deb yozamiz, saqlaymiz va veb sahifamizni yangilab ko'ramiz. Bu yerda login parolimiz yonma-yon joylashib qoldi. Odatda bular tagma-tag joylashishini hisobga olib, biz ham bu yerda kerakli joyda bitta BR tegini qo'yamiz. Ctrl S saqlaymiz va veb sahifamizni yangilaymiz. Keyingi ishimiz ushbu veb sahifamizda foydalanuvchidan qaysi brauzerlardan foydalanishini so'rovchi variantlardan bittasini tanlashni taklif etuvchi so'rovnoma tayyorlash. Buning uchun bu yerda orada ko'proq joy tashlash uchun P paragraf tagi bilan pastga tushamiz va savolimizni yozamiz. Siz asosan qaysi brauzerlardan foydalanasiz? Bu yerda ushbu savol bilan javob variantlari bir-biriga yaqin turishi uchun BR tagi yordamida pastga tushish buyrug'ini input type, ya'ni tipi radio, name browser. Bu yerda biz bir xil savolning javoblarini barchasini bir xil nom bilan nomlashimiz juda muhim. Aks holda variantlardan bittasini emas, bir nechtasini tanlash imkoniyati yuzaga kelib qolishi mumkin. Nomdan keyin uning qiymatini value teng qo'yish tirnoq ichida IE deb yozamiz, chunki bu yerda biz internet explorer variantini ko'rsatmoqchimiz. BR tagi bilan pastga tushish buyrug'ini beramiz va ushbu satrni belgilab Ctrl C yordamida buferga olamiz va pastga tushib Ctrl V yordamida qo'yamiz. Biz variantlardan 3 xil variant taklif etmoqchimiz. Shuning uchun bu yerda C hamda op. Bu yerda sezib turgan bo'lsangiz, Google Chrome hamda Opera variantlarini taklif etmoqchimiz. Ctrl S kombinatsiyasi bilan saqlaymiz, veb sahifamizga o'tib yangilaymiz. Siz asosan qaysi brauzerlardan foydalanasiz? 3 ta variant bor va biz bulardan faqatgina bittasini tanlash imkoniyatiga egamiz. Chunki bu yerda bir xil nom bergan edik. Agar bu yerda turli nom berib chiqsak, saqlaymiz va veb sahifamizni yangilaymiz. Ularning barchasini tanlash imkoniyati berilgan bo'ladi. Lekin bizga bunday so'rovnoma kerak emas. Shuning uchun name bir xil bo'lgandagina ushbu so'rovnomamiz to'g'ri ishlaydi. Ushbu imkoniyat yordamida veb sahifamizda turli xil test so'rovlarni ham o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan imkoniyatimiz foydalanuvchiga bir nechta variantlarni tanlash imkoniyatini beruvchi savol berish. Bu yerda orani ko'proq ochish uchun P, ya'ni paragraf tagidan foydalanamiz. Savolni kiritamiz. Siz qaysi fanlarga qiziqasiz? Va bu yerda foydalanuvchiga yordam sifatida
bir nechta variantni tanlash mumkin deb qo'shimcha sifatda yozib qo'yishimiz mumkin. Endi variant javob variantlarini kiritishni boshlaymiz. Input bu yerda type tipini checkbox ko'rinishida beramiz. Va undan tashqarida fanlarni kiritamiz. Matematika. Undan keyin pastga o'tish buyrug'ini beramiz va ushbu satrimizni belgilab Ctrl C yordamida buferga olamiz hamda pastga tushib Ctrl V yordamida keraklicha variantlarni qo'yamiz. Endi faqat fanlarni o'zgartirib chiqishimiz qoldi. Informatika, ona tili, ingliz tili. Qolgan fan o'qituvchilarimiz bizdan xafa bo'lmasin. Albatta o'quvchilarimiz sizning fanlaringizni ham juda sevishadi. Ctrl S kombinatsiyasi yordamida saqlab, veb sahifamizni yangilab ko'ramiz. Bu yerda matematika birinchi satr bilan qo'shilib qoldi. Buning sababini o'zingiz ham sezib turgan bo'lsangiz kerak. Biz savoldan keyin pastga tushish, ya'ni BR tegini kiritmadik. Saqlaymiz, veb sahifamizga o'tib yangilab ko'ramiz. Siz qaysi fanlarga qiziqasiz? Bir nechta variantni tanlash mumkin. Matematika, informatika, ona tili. Bu yerda sinab ko'radigan bo'lsak, haqiqatan ham bir nechta fanni yoki barcha fanlarni tanlash mumkin bo'lyapti. Keyingi siz bilan ko'rib chiqmoqchi bo'lgan imkoniyatimiz ko'pchilik veb sahifalarda mavjud bo'lgan veb sahifamiz haqida fikringiz deb nomlangan matn maydoni qo'yish. Keyingi qismni uzoqroq joylashtirish uchun P tagidan foydalanamiz. Saytimiz haqidagi fikringiz bilan o'rtoqlashing. BR tagini qo'yamiz, pastga tushish buyrug'i. Undan keyin yangi bir tag. Text area. Ya'ni matnli maydon. Name teng. Bu yerda nom berish ixtiyoriy. Biz comment deb nomlaymiz. Undan keyin muhim atributlardan biri calls, ya'ni ustunlar. Veb sahifamizda nechta ustun bo'lishi yoki boshqacha aytganda bir satrda nechta belgi joylashishini belgilaymiz. Va rows satrlar veb ushbu maydonimizda nechta satr yoki necha qator matn kiritish imkoniyatini belgilab beramiz. Uzr, bu yerda mana bunday bo'ladi. Undan keyin esa sizning fikringiz yoki umuman qisqacha fikringiz deb yozib qo'yamiz. Slash text area. Text area degan tugatdik. Ctrl S kombinatsiyasi bilan saqlaymiz va veb sahifamizga o'tib yangilab ko'ramiz. Saytimiz haqidagi fikringiz bilan o'rtoqlashing. Hamda bu yerda fikringiz degan matn hosil bo'lgan. Bu yerda har bir foydalanuvchi saytingiz juda zo'r yoki shunga o'xshagan boshqa o'z fikrlarini yozib qoldirishi mumkin. Endi ushbu foydalanuvchidan olgan ma'lumotlarimizni barchasini jamlab yoki alohida-alohida bizga jo'natilishi uchun bittagina tugma, jo'natish deb nomlangan tugma yetishmayapti. Ushbu kamchiligimizni ham hozir bartaraf etamiz. Buning uchun quyidagicha input tagidan foydalanamiz. Input type teng submit value teng qo'sh tirnoq ichida jo'natish yoki yuborish. Saqlaymiz, veb sahifamizga o'tib yangilab ko'ramiz. Mana bu yerda yuborish tugmasi hosil bo'ldi. Albatta biz hali bu yuborish tugmasini bosganimizda hech qanday amallar bajarilmayapti. Lekin veb sahifamizdagi bajarilgan amallarga mos tarzda qandaydir javob va ishlarni, javob amallarini bajarish uchun biz hali yana boshqa T
tillarni, PHP, JavaScript tillarni ham o'rganishimiz kerak bo'ladi. Hozircha biz faqat ushbu imkoniyatlarni beruvchi elementlar, forma elementlarini ko'rib chiqdik. Bugungi ko'rib chiqqan teglarimizni va imkoniyatlarimizni o'zingiz mustaqil o'rganishingiz uchun quyidagi amallarni bajarib ko'ring. Ixtiyoriy bir veb sahifa yarating va ushbu veb sahifangizda siz qaysi viloyatdansiz hamda siz qaysi mualliflarning asarlarini o'qishga qiziqasiz ko'rinishidagi savollarni joylashtiring. Qaysi savolga qaysi variantdagi so'rovnoma input imkoniyatlaridan foydalanishni o'zingiz o'ylab ko'ring. Radiodan yoki checkboxdan foydalanishni maslahat beramiz. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling.